Ushbu video IELTS speaking videolar orasida eng foydalisi bo'lishi aniq. Qadrli obunachilar, tayyor bo'lsangiz qani boshladik. Bugungi videoda sizlar bilan 4 ta narsani o'rganamiz. Birinchisi, IELTS speaking test format. Imtihon o'zi qay tarzda o'tkaziladi. Ikkinchisi, marking criteria. O'zi nimaga qarab sizga baho qo'yiladi. Uchinchisi, tips on preparation. Mana shu IELTS speaking imtihondan yuqori ball olish uchun qanday tayyorgarlik ko'rish kerak va nihoyat useful sources, foydali manbalar haqida gaplashib videoni yakunlaymiz. Tayyormisiz? Qani boshladik. Videoni boshlashimizdan oldin siz meni Telegram hamda Instagram sahifalarimga obuna bo'lishni unutmang, chunki aynan mana shu sahifalarimda onlayn kurslarim haqida ma'lumot beraman. Endi esa boshladik. Eng avvalo test format, imtihon qay tarzda o'tkazilishi haqida gaplashamiz. IELTS speaking imtihoni asosiy qismdan alohida o'tkaziladi. Ya'ni listening, reading, writingdan alohida bo'lib o'tadi. Ba'zi o'quvchilar uchun bir kunda ham bo'lishi mumkin. Ya'ni siz ertalab listening, reading, writing qismlarini topshirsangiz, kunning ikkinchi qismida speaking imtihonini topshirishingiz mumkin. Aksariyat hollarda esa speaking imtihoni boshqa kunda o'tkaziladi. Shaxsan meni maslahatim, agarda speaking imtihon kuningiz asosiy imtihon bilan bir kunda qo'yilgan bo'lsa, iloji boricha test markaziga qo'ng'iroq qilib, buni o'zgartirishga harakat qiling, chunki energiyangiz bir kunda ham listening, ham reading, ham writing, ham speaking imtihonini topshirishga yetmaydi. Bundan tashqari bilamiz, IELTS imtihoni ikki xil ko'rinishda bo'ladi: academic training hamda general training. Academic training universitetda ingliz tilida tahsil olmoqchi bo'lgan o'quvchilar uchun mo'ljallangan test. General training esa xorijda ishlamoqchi bo'lgan yoki immigratsiya qilmoqchi bo'lgan nomzodlar uchun so'raladigan imtihon. IELTS speaking imtihon ham academic ham general training uchun bir xil bo'ladi. Siz IELTS speaking imtihonini yoki onlayn yoki offline tarzda topshirishingiz mumkin. Online tarzda bo'lganda siz test markaziga borasiz, ular sizni pasportingizni, ID kartangizni tekshirishadi va maxsus xonada kuzatuvchi bilan birga o'tirasiz. Imtihon online shaklda Zoom orqali kompyuterda bo'lib o'tadi va siz naushnikida online tarzda examiner imtihon oluvchi bilan gaplashasiz. Offline tarzda bo'lganda esa examiner imtihon oluvchi uchun bitta maxsus xona ajratilgan bo'ladi test markazida. Siz mana shu xonaga kirib, yuzma-yuz tarzda examiner bilan gaplashib imtihonni topshirasiz. Albatta, imtihon yuzma-yuz bo'lganda anchagina hayajonliroq, chunki haqiqiy odam bilan birga o'tirib gaplashish oson emas. IELTS speaking imtihoni jami 11-15 daqiqagacha bo'lishi mumkin va u 3 katta qismdan iborat. Eng birinchi qismdan boshlaymiz. Part 1. Part 1 ni o'zini ham 2 qismga bo'lib olishimiz mumkin. Part 0 kirish qismi hamda main part asosiy qismi. Part 0 dan boshlayman. Tasavvur qiling, siz IELTS speaking imtihonni topshiryapsiz va test markaziga yuzma-yuz speaking imtihon topshirish uchun bordingiz. Yuqorida aytgandek, ular avvalo sizni pasportingizni, ID kartangizni tekshirishadi va siz vaqtingiz kelgandan keyin maxsus imtihon olish uchun xonaga kiritilasiz. Bu xonada examiner sizni kutib turgan bo'ladi. Mana shu qismdan boshlab part 0 kirish qismi boshlanadi. Examiner eng avvalo sizdan pasportingizni so'raydi, ismingizni va siz haqingizda umumiy savollar so'rash mumkin. Misol uchun, do you work or are you a student? Siz o'qiysizmi, ishlaysizmi deb general savollar so'rash mumkin. Hamda mana shu qismda u sizni pasportingizni yana bir bor tekshirib ko'radi va ismingizni so'ragach, how can I address you? Men sizga qanday murojaat qilsam bo'ladi deb savol so'raydi. Mana shu qismda, part 0 da qisqa savollar so'ralgan paytda qisqa javoblar bering. Chunki hali imtihonning asosiy qismi boshlanmadi. Shunchaki rasmiy tanishuv qismlari bo'lib o'tyapti. Afsuski, ba'zi o'quvchilar imtihon xonasiga kirishi bilanoq mana shu tanishuv savollariga birdaniga ko'p uzun javoblar berishni boshlashadi va bu albatta xato. Misol uchun tasavvur qiling, siz ko'chada kimdir bilan tanishyapsiz o'zbek tilida. Salom, ismingiz nima deb so'rasa, siz birdaniga "Mening ismim Gulora, men IELTS o'qituvchiman, mana buncha balim bor, buncha yildan buyon ishlayman" deb o'zingiz haqingizda ko'p ma'lumot bermaysiz-ku, bu juda ham g'alati. IELTS speaking imtihonida ham xuddi shunaqa. Examiner eng avvalo siz bilan tanishib olish uchun umumiy savollar so'raydi. Siz ham bu umumiy savollarga qisqa va lo'nda qilib javob berishingiz kerak. Mana shu qismdan keyin main part of part 1 boshlanadi. Birinchi qismning asosiy qismi. Bu qismda examiner sizdan 2 mavzuda 6 yoki 8 savol so'rashi mumkin.
mavzular qiyin bo'lmaydi. Umumiy siz haqingizda siz bilan yaqinroq tanishib olish, warm up qilish uchun savollar beriladi. Warm up degani qizib olish, imtihon muhitiga kirib olish degani. Examinerlar birdaniga sizdan qiyin savollar so'rab, qiynab tashlashni xohlashmaydi. Ular birinchi oson-oson savollar berib, sizni imtihon muhitiga moslashib olishingizga yordam berishadi. O'quvchilarga tavsiyam, part 1 savollarga javob berayotgan paytda savollarni diqqat bilan tinglab, aniq nima so'ralgan bo'lsa, o'sha ma'lumotni yetkazib berishingiz kerak bo'ladi. Tavsiyam, har birta part 1 savoliga kamida 3tadan gap ayting. Ya'ni, examiner so'ragan savolga javob berasiz, hamda bu javobingizni bitta, ikkita misol bilan yoki sabab bilan ochib berishingiz mumkin. Shu yerda bitta muhim maslahat bermoqchiman. Afsuski, ko'pchilik o'quvchilar imtihon oluvchi savol so'raganda uning savolini diqqat bilan tinglashmaydi. Balkim shunchaki savolni bitta-ikkita joyini eshitib olib, xayolga nima kelsa, o'sha savol bo'yicha, o'sha gap bo'yicha aytaverishadi. Ammo bu narsa xato. Mana bitta misol beraman. Misol uchun men o'quvchimdan so'radim. Seni bolalikdagi yaxshi ko'rgan ranglaring qanday bo'lgan? U bu savolimni to'liq tinglamaydi-da, umuman ranglar haqida, ranglarning odamlarga ta'siri, qanday psixologik ta'sir o'tkazadi, umuman boshqa mavzularda gapirib ketib qolishadi. Bu narsa xato. Shuning uchun ham imtihonda examiner savollarni diqqat bilan tinglab, u aynan sizdan so'ragan ma'lumotlarni aytishingiz kerak. Javoblaringiz juda ham qisqa bo'lib qolmasin, juda ham uzun ham bo'lib qolmasin. Chunki part 1 hali shunchaki kirish qismi, u bor yo'g'i 3-4 daqiqa davom etadi xolos. Savollarga aniq, londa qilib javob berishingiz kerak. Haqiqiy qobiliyatingizni, haqiqiy energiyangizni ko'rsatish uchun hali part 2 va part 3 qismlari ham bor. Shu o'rinda part 1 bo'yicha bir nechta tavsiyalar bermoqchiman. Birinchi tavsiyam, imkon qadar IELTS imtihoniga kech qolmasdan o'z vaqtida boring. Chunki kechikib qolsangiz, bu sizni hayajonlanib ketishingizga, birinchi qismda yaxshi gapira olmay oddiy xatolar qilib yuborishingizga sababchi bo'ladi. Bundan tashqari, pasportingizni uyda qoldirmang. Chunki pasportingiz uyda qoldirgan bo'lsangiz, ular sizni imtihon xonasiga kiritishmaydi. Uyga qaytib borib, pasportingizni olib kelishingizga, vaqt yo'qotishingizga sababchi bo'ladi. Bu xatoni men o'zim qilganman, shuning uchun ham sizni ogohlantirib qo'yapman bunday xatoga yo'l qo'ymasligingiz uchun. Va keyingi tavsiyam, iloji boricha imtihon kuni yaxshi kayfiyat bilan, tabassum bilan imtihonni topshirishga harakat qiling. Chunki kayfiyatingiz qanchalik yaxshi bo'lsa, siz ingliz tilida shunchalik xotirjamlik bilan yaxshi gapirasiz. Ko'pchilik o'quvchilar aytadi, men imtihon xonasiga kirdim, examiner imtihon oluvchi menga xo'mrayib qaradi, menga kulib qaradi deb aytishadi. Qadrli o'quvchilar, examinerlar ham odam, imtihon topshiruvchilar ham charchagan bo'lishi mumkin. Sizdan oldin 10 ta odam bilan gaplashib, ulardan imtihon olgan bo'lishi mumkin. Yoki qandaydir shaxsiy hayotida muammo bo'lishi mumkin. Shuning uchun ham sizga kulib qarolmayotgan bo'lishi mumkin. O'zingiz yaxshi kayfiyat bilan, tabassum bilan yaxshi kayfiyat yaratishga harakat qiling. Shunda examiner imtihon oluvchi ham unga javoban sizga kulib qaraydi. Shu o'rinda bir gap aytishim kerak. Examiner sizga kulib qarasa, u sizga baland baho qo'yapti degan emas. Shunday imtihon oluvchilar bo'ladiki, sizga kulib-kulib past bahoni qo'yib qo'yishadi. Shuning uchun ham ularning yuzidagi mimikalarga e'tibor bermang. Mayli jiddiy bo'lsin, mayli sizga kulib qaramasin, sizga yaxshi-yaxshi baholar qo'yib berishsa, shuning o'zi kifoya-ku. Endi esa part 2, ikkinchi qism haqida gaplashamiz. Bu qismda sizga cue card, maxsus kartochka beriladi va bu kartochkada siz uchun savol yozilgan bo'ladi. Siz bu savolni 1 daqiqa davomida o'qib, nima demoqchi ekanligingizni o'ylab olib, fikrlaringizni qisqacha reja qilib olishingiz kerak. Hamda sizga 2 daqiqa vaqt beriladi javob berishingiz uchun. Bu qismda siz qanchalik bitta mavzuda erkin, mustaqil to'xtamasdan gapira olishingiz tekshiriladi. Agarda 2 daqiqa davomida mavzuni yaxshi ochib yura olmasangiz, examiner imtihon oluvchi sizdan follow-up questions, qo'shimcha savollar so'rashi mumkin. Ammo follow-up questions so'radi degani menga past baho qo'yapti, savolni ochib bera olmadim degani emas. Ba'zi imtihon oluvchilar shunchaki qiziqishdan ham sizdan qo'shimcha savollar so'rab ko'rishlari mumkin. Part 2 umuman olganda taxminan 3 yoki 4 daqiqa davom etadi. Endi bu qismda sizga bermoqchi bo'lgan maslahatlarim, sizga berilgan 1 daqiqadan unumli foydalaning. To'g'ri, 1 daqiqa uzoq vaqt emas, ko'p narsaga ulgurmaysiz, ammo mana shu 1 daqiqa vaqt ichida savolni sinchiklab o'qib,
Fikrlaringizni bir joyga jamlab, nimalar demoqchi ekanligingizni qisqacha reja qilib olishingiz kerak. Reja qilishingiz oson bo'lish uchun o'zi sizga reja tarzida savol ham berilgan bo'ladi. Ya'ni savolda main part asosiy qism bo'ladi, hamda sub questions kichik savollar qismlari bo'ladi. Misol uchun aytaylik, savolda orzuingizdagi uyni tasvirlab bering deyilgan bo'lsa, sub questions kichik savollar qismida esa orzuingizdagi uy qayerda bo'lishini xohlaysiz, ichida qancha qulayliklari, nechta xonasi bo'lishini xohlaysiz kabi yordamchi savollar yozilgan bo'ladi. Agar siz xohlasangiz, mana shu sub questions orqali reja tushishingiz mumkin. Yoki xohlasangiz, bu sub questionsga umuman e'tibor bermasdan o'zingizning fikrlaringizni rejalab javob bersangiz ham bo'ladi. Ammo nima bo'lgan taqdirda ham bu 1 daqiqa vaqtdan foydalaning. Shunday o'quvchilar bo'ladiki, ular savolni olib, "Ha, men bu savolga oldin tayyorgarlik ko'rganman, hoziroq javob bermoqchiman, tayyorman" deyishadi. Ammo bu narsa juda ham qo'pol ko'rinadi. Chunki bu 1 daqiqa nafaqat siz uchun, balki ekzamener uchun ham muhim. Bilasizmi, imtihon oluvchilar sizni Python'dagi javoblaringizni eshitib, miyasida taxminan balingizni qo'yib turgan bo'ladi. Misol uchun, "Ha, bu o'quvchi taxminan 6 balga tortar ekan" yoki "Yo'q, 7 balga ham tortyapti. Qani ko'raylikchi" deb o'ylab turgan bo'ladi. Yoki nimadirni yozib qo'ymoqchi bo'ladi, esdan chiqarib qo'ymaslik uchun. Yoki timerni tayyorlamoqchi bo'ladi, va hokazo. Agarda siz birdaniga sabrsizlik bilan "Men tayyorman, hoziroq javob bermoqchiman" desangiz, albatta bu unga nisbatan qo'pollik bo'lib tuyuladi. Bunga javoban imtihon oluvchi ham "Ha, shunchalik zo'rmisan? Hali shoshmay tur, shunaqangi zo'r savollar beraman" deb o'ylab qolmasin. Albatta bu hazil, chunki ekzamenerlar haddan ortiq sizni qiynashiga yoki qanaqadir maqsadda nimadir savollar so'rashi umuman mumkin emas. Ular o'z vazifasini a'lo darajada bajarishlari kerak. Maslahatim, 1 daqiqadan unumli foydalaning. So'ngra 2 daqiqa vaqt boshlangach, iloji boricha shoshmasdan o'z tezligingizda gapirishga harakat qiling. Chunki agar shoshib gapirsangiz, aytmoqchi bo'lgan fikrlaringizni unutib qo'yasiz. Qandaydir yaxshiroq so'z ishlatmoqchi bo'lishingiz mumkin, qanaqadir grammatika ishlatmoqchi bo'lishingiz mumkin. Lekin tez gapirganda fikrlaringizni, tartibini yo'qotib qo'yasiz. Shuning uchun ham o'z tabiiy tezligingizda gapiring. Tabiiy qanday gapirsangiz, shunday relax gapirishga harakat qiling. Ba'zi o'quvchilar o'ylaydi, qancha tez gapirsam, men shuncha baland ball olaman deb. Yo'q, siz qanchalik tez gapirganingizga qarab emas, mavzuni qanchalik ochib berganingizga, lug'at, grammatikaga va boshqa jihatlarga qarab baho qo'yiladi. Hali baholash mezonini tushuntirib beraman. Shuning uchun ham shoshmasdan gapirishga harakat qiling. Endi Part 2ga tayyorlanish bo'yicha umumiy maslahat bermoqchiman. Part 2 oson qism emas, chunki siz bitta o'zingiz savolga qarab 2 daqiqa to'xtamasdan gapirishingiz kerak. Afsuski, aksariyat o'quvchilar hattoki o'zbek tilida ham 2 daqiqa uyoqda tursa, 1 daqiqa gapirib tura olishmaydi. Chunki buning uchun sizda nutq ravonligi yaxshi rivojlangan bo'lishi kerak. Afsuski, nutq ko'pchilikda rivojlanmagan. Shuning uchun tavsiyam, bu qiyin qism bo'lganligi uchun imtihoningizdan oldin iloji boricha ko'proq Part 2 savollarga tayyorgarlik ko'ring. O'zi maxsus yangi savollar beriladigan dasturlar bor, hali ularni aytib o'taman. Mana shu dasturlardan foydalanib, iloji boricha ko'proq savollarga fikrlar to'pling, javobingizni mashq qiling, mana shunday tayyorlaning. Aytaylik, 50 ta savolga javob tayyorlasangiz, sizdan 51-chi yangi savolni so'rashsa ham javob berishingiz juda ham oson bo'ladi, chunki siz allaqachon 50 ta savolga fikr yig'ib mashq qilib qo'ygan bo'lasiz. Shuning uchun ham practice makes perfect deb bekorga aytishmaydi. Eng kerakli, eng murakkab qismga yetib keldik. Part 3. Bu qism qolgan qismlardan ko'ra anchagina qiyinroq. Chunki bu qismda sizdan discussion questions so'raladi, ya'ni muhokama savollari. Sizdan uzunroq, qiyinroq savollar so'raladi va bu savollarga shaxsiy javobingizni chuqur ochib berishingiz, fikrlaringizni yetkazib berishingiz so'raladi. Part 3 taxminan 4, 5, 6 daqiqacha davom etishi mumkin va bu qismda sizdan taxminan 6 ta yoki 8 ta savol so'raladi. Savollar ikki xil bir-biriga aloqador mavzuda bo'ladi. Bu savollar mavzusi esa Part 2 da berilgan savol mavzusiga bog'liq bo'ladi. Misol uchun Part 2 da agar sizdan uyni tasvirlab berish so'ralgan bo'lsa, endi Part 3 da accommodation, turar joy va unga bog'liq muammolar bo'yicha fikrlaringizni berishingiz so'raladi. Yuqorida aytgandek, bu qism anchagina murakkab.
Bu kısımda sizden iloji borcha muhokama qila olasizmi yo'qmi? Fikrlaringizni kengroq yoritib bera olasizmi yo'qmi? Mana shu narsa so'raladi. O'quvchilarga tavsiyam, Patreon'da har bitta savolga kamida 5tadan gap bilan javob bering. Agar 5tadan gap bilan javob bersangiz, shunda mavzuni to'liq yoritib bergan bo'lasiz. Qanday 5ta gap, bitta fikrni qanday qilib 5ta gapga aylantirishim mumkin deb qiziqayotgan bo'lsangiz, onlayn kurslarda barchasini batafsil o'rgatamiz. Part 3 bo'yicha bir nechta tavsiyalarim bor. Birinchi tavsiyam: Don't panic if you don't understand the question. Agarda savolni tushunmasangiz, vahima qilmang. Part 3da aksariyat savollar uzun bo'ladi va chalkashroq tuyulishi mumkin. Bittadan eshitgandan tushunib olmasligingiz mumkin. Ko'p o'quvchilar o'ylaydi, savolni tushunmadim, hozir ekzamlardan tushuntirib berishimni so'rasam, meni bahoyim pasaytirib qo'yadi, tushunmas ekanda deb o'ylaydi. Ammo bu fikr noto'g'ri. Chunki agarda siz savolni tushunmasdan noto'g'ri out of topic mavzudan tashqari javob bersangiz, ko'proq minus olasiz, buning uchun pastroq ball olasiz. Undan ko'ra examinerdan could you please paraphrase the question? Could you please repeat the question deb so'raganingiz anchagina ma'qulroq. So'rang, examiner sizga savolni bemalol qayta aytib beradi. Tushunmagan bo'lsangiz, tushuntirib beradi. Chunki yuqorida aytganimdek, umuman mavzuga aloqador bo'lmagan out of topic javob bergandan ko'ra, savolni yana bir bor eshitib, yaxshilab tushunib, kerakli ma'lumotlarni berganingiz yaxshiroq. Keyingi maslahatim expand on your opinion, ya'ni fikrlaringizni kengroq yoritib berishga harakat qiling. Chunki agarda bu qismda juda ham qisqa, tor fikrlar bersangiz, buning uchun siz yuqori ball ola olmaysiz, chunki bu qismning maqsadi ham qanchalik fikringizni eshituvchiga yetkazib bera olish qobiliyatingiz bor. Mana shu narsani tekshirishdir. Eng so'nggi maslahatim, agarda gapirayotgan paytingizda imtihon oluvchi sizni to'xtatib qo'ysa, bu narsadan qo'rqmang. Chunki imtihon oluvchi vaqti cheklangan bo'ladi, sizdan tashqari hali yana boshqa o'quvchilarga imtihon olish kerak bo'ladi. Unutmang, har bitta o'quvchi uchun maksimum 15 daqiqa vaqt ajratilgan bo'ladi. Agarda imtihon oluvchi mana shu vaqt cho'zilib ketayotganini ko'rsa, u sizni to'xtatishga majbur. Xato qilganingiz uchun yoki javoblaringiz unga yoqmaganligi uchun to'xtatmaydi. Zinhor va zinhor imtihon oluvchi bu sabablar tufayli sizni to'xtata olmaydi, bunga haqqi yo'q. Faqatgina vaqt tugab qolayotgan bo'lsa, sizni to'xtatishga majbur bo'lish mumkin. Shuning uchun ham bu narsadan qo'rqmang. Endi esa baholash mezonlari haqida gaplashamiz. O'zi nimaga qarab sizga speaking baho beriladi? 4ta baholash mezoni bor. Birinchisi fluency and coherence. Bu ikkita narsani tushuntirib beraman. Fluency degani bu nutqimizning ravonligi. Unda ikkita narsaga ahamiyat qaratiladi. Birinchisi speech rate and flow of speech. Speech rate degani bu sizni gapirish tezligingiz. Nutqingiz juda ham tez bo'lmasligi kerak. Tez gapirishingiz shart emas. Ammo juda ham sekin ham gapirmasligingiz kerak. Chunki siz juda ham sekin gapirsangiz, eshitib turgan ekzaminer sizning nutqingizni tushuna olmaydi va bu narsa bahoingiz tushishiga sababchi bo'ladi. Ikkinchi narsa flow of speech esa nutqingiz bir-biriga qanchalik silliq ulanib ketganligidir. Ya'ni fikrlaringiz bir-biriga mantiqan bog'langan bo'lishi kerak, gaplaringizni bir-biriga grammatika shakllari, bog'lovchi so'zlar bilan bog'lagan bo'lishingiz kerak. Bu narsa esa coherence deb ataladi. Ko'ryapsizmi? Fluency and coherence ikkita bir-biriga bog'liq tushunchalardir. Keyingi baholash mezoni bu grammatical range and accuracy. Ya'ni siz qanchalik grammatika xatolarisiz, error free gapira olishingiz. Nafaqat xatosiz gapirishingizga ahamiyat qaratiladi, balki siz qanchalik murakkab gap strukturalaridan foydalana olasiz, qanchalik turli xil grammatika qoliplaridan foydalanib gaplar tuza olasiz. Mana shularga ham ahamiyat qaratiladi. Uchinchi baholash mezoni bu lexical resource, ya'ni sizning so'z boyligingiz. So'z boyligi jihatidan ikkita jihatga ko'p ahamiyat qaratiladi. Birinchidan variety of words, ya'ni so'zlarning xilma-xilligi. Siz har xil so'zlarni ishlata olishingiz kerak, paraphrase qila olishingiz kerak, sinonimlarni bilishingiz kerak. Bundan tashqari so'zlardan to'g'ri foydalanishingiz, o'z o'rnida kontekstda qo'llashingiz kerak. Kontekst nimaligini sal keyinroq tushuntirib beraman. Oxirgi baholash mezoni bu pronunciation, sizni talaffuzingiz. Sizni talaffuzingiz tiniq va tushunarli bo'lishi kerak. Qaysidir aksentda kimgadir imitate qilib, taqlid qilib gapirishingiz shart emas. Asosiysi tiniq va tushunarli gapirib, fikrlaringizni yetkazib berishingiz kerak.
Endi mana shu 4 ta baholash mezoni bo'yicha sizga alohida ballar beriladi va bu ballar qo'shilib o'rtacha umumiy ball chiqariladi va mana shu umumiy ball sizning sertifikatingizga yozib beriladi. Endi esa baholash mezonining har bir qismidan yuqori baho olishimiz uchun kerakli tips, maslahatlar hamda useful sources, foydali manbalar qismiga o'tamiz. Fluency and coherence dan boshlaymiz. Yuqorida aytganimdek, fluency and coherence bu communication skills, ya'ni siz fikrlaringizni qanchalik samarali boshqa odamga yetkazib bera olishingizdir. Afsuski, ko'pchilik o'quvchilarda communication skills rivojlanmagan, ular juda ham uyatchan, begon odamlar bilan gaplasha olmaydi, fikrlarini hattoki o'zbek tilida ham yetkazib bera olmaydi. Fluency and coherence qobiliyatingizni shakllantirishingiz uchun 3 ta tavsiya beraman, bir nechta kitoblar bilan birga. Birinchi navbatda uyda o'zingiz mustaqil tayyorgarlik ko'ring. IELTS speaking savollarni oling va mana shu savollarga o'z javobingizni tayyorlang. Javobingizni yoki o'zingizga o'zingiz oynaga qarab gapirishingiz mumkin yoki telefonga rekord qilib qayta eshitib tahlil qilishingiz mumkin. IELTS speaking savollarni siz turli IELTS kitoblardan olishingiz mumkin. Misol uchun Jeremy Chiron, Makar IELTS kitoblari bor yoki eng yaxshisi IELTS Speaking Assistant app'dan foydalanishingiz mumkin. Bu speaking uchun maxsus telefon ilovasi bo'lib, bu ilovada savollar muntazam tarzda yangilanib boriladi va siz yangi savollarga o'z javoblaringizni tayyorlashingiz mumkin. Shu o'rinda 2 ta tavsiya bermoqchiman. Birinchidan, kitoblardan savollar va namuna javoblarni ko'rayotganda, namuna javoblarni boshdan oxirgacha yodlab olmang. Chunki IELTS Speaking imtihonida yodlab javob berish mumkin emas. Examiner baribir ham sezib qoladi siz yodlab javob berayotganingizni va buning uchun bahoingizni pasaytirib qo'yadi. Va ikkinchidan, agarda siz speaking endigina boshlayotgan bo'lsangiz, birdaniga gapira olmasligingiz mumkin va boshda ozgina javoblaringizni yozib, tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin, ammo buni faqat boshda bajaring. Speakingga sekin-sekin moslashib borganingizdan keyin javoblaringizni to'liq yozmang, qisqa reja qilib yozing nima gapirmoqchi ekanligingizni. So'ngra o'zingiz mustaqil miyangizda gap tushga harakat qiling. Chunki siz faqat javoblaringizni yozaversangiz, bu speaking emas, writing practice bo'lib qoladi. Endi siz uyda bir qancha vaqt mustaqil tayyorgarlik ko'rganingizdan so'ng, endi kimdir bilan, o'rtog'ingiz, do'stingiz bilan birga speaking practice qilishga harakat qiling. Misol uchun, biror o'rtog'ingiz bilan birga kursga borishingiz mumkin yoki siz o'qiyotgan kursda guruhdoshlaringiz bo'lishi mumkin. Ular bilan birga speaking practice qilishga harakat qiling. Misol uchun, kim bilandir birga o'tirasiz, 2 kishi bo'lib va bir-biringizdan speaking imtihonini olasiz. Avvalo siz o'rtog'ingizdan to'liq speaking savollarini so'raysiz. Part 1, part 2, part 3. Xuddi o'zingizni examinerdek tutasiz. U esa javob beradi. Keyin vazifalar almashadi. Endi o'rtog'ingiz sizdan speaking savollarini so'raydi, siz esa ularga javob berasiz. Mana shu usul ham anchagina nutqingizni rivojlantirishga yordam beradi. Va bundan tashqari siz o'rtoqlaringizdan fikrlar ham o'rganishingiz mumkin. Chunki aksariyat o'quvchilar ingliz tilida gapira olsa ham umuman fikri yo'q, miyasida hatto o'zbek tilida ham fikri yo'q, shuning uchun ham ko'p gapira olmaydi. Ularga tavsiyam ko'proq IELTS savollarini o'rtoqlaringizla muhokama qilsangiz, ulardan ko'proq fikr olishingiz mumkin. Endi oxirgi va juda ham muhim tavsiyam, siz do'stlaringiz bilan birga praktik qilganingizdan so'ng, endi public speaking qobiliyatingizni rivojlantirishga harakat qiling, ya'ni omma oldida gapirish. Chunki o'quvchilar o'zi uyda zo'r gapiradi, bitta o'zi gapirsa. Do'sti bilan gaplashsa ham zo'r gaplashadi. Lekin begona odam bilan yoki boshqa begonaroq odam bilan gaplashganda hayajonlanib qolib gapira olmaydi. Misol uchun, o'quvchilarim oddiy o'zim bilan, o'qituvchisi bilan gaplashishga ham ozgina qo'rqishadi. Ustoz, siz oldingizda hayajonlanyapman-da, o'zim zo'r gapirayotgandim, do'stim bilan zo'r gapirayotgandim deyishadi. Ha, men-ku sizni ustozingizman. A, examinerchi, imtihon kuni siz umuman hayotingizda ko'rmagan begona odam bilan gaplashishingiz kerak. Agarda siz public speaking qobiliyatingizni mashq qilmasangiz, juda ham hayajonlanib qolib, oddiy gaplarni ham xato aytib qo'yishingiz mumkin. Shuning uchun ham tavsiyam, ingliz tilida begona odamlar oldida gaplashishga qanday imkon bo'lsa, u imkoniyatdan albatta foydalaning. Speaking bo'yicha biror club bormi, debate clubmi, discussionmi, qanaqadir konkursmi? Boring, qatnashing, o'zingizni begona odamlar oldiga chiqib, ingliz tilida gapirishga majburlang. Xuddi shu holat mening ham boshimdan o'tgan. O'zim ham universitetda 1-2 kursda
judayam uyatchan edim, begona odamlar oldida gapira olmas edim. Lekin 3-kursdan boshlab o'zimni majburlab omma oldida ingliz tilida gapirishga harakat qilganimdan so'ng mana shu qo'rquvlar boshda bo'lgan, lekin sekin-sekinlik bilan ularni yengishimga yordam bergan. Shuning uchun ham eng asosiy tavsiyam public speaking fear'dan qutulishingiz kerak. Mana shu fear'ni yengib olmasangiz, bor bilimingizni ham imtihonda ko'rsatib bera olmaysiz. Vocabulary, lug'at boyligi. Lug'at boyligini qanday oshirish kerak? O'quvchilarning eng katta muammosi bu yodlagan so'zlarni speaking ishlata olmaydi yoki gapirayotgan paytda yodlagan so'zlari xotirasiga kelmaydi. Chunki ular so'zni xato yodlashgan bo'ladi. Aksariyat o'quvchilar so'zlarni shunchaki o'zbek tilidagi tarjimasi bilan ro'yxat qilib, kontekstdan ajratib olib yodlashadi. Bunday usulda siz so'zlarni eslab qola olmaysiz yoki ulardan nutqda foydalana olmaysiz. Ular shunchaki passive vocabulary bo'lib qolaveradi. Uning o'rniga siz so'zlarni topic based qilib, mavzulashtirib, kontekst ichida o'rganishingiz kerak. Kontekst degani bu so'zlar qaysidir matn ichida berilgan bo'ladi yoki listening audio ichida bo'ladi va qandaydir vaziyatga bog'lab, vaziyatni tasvirlab berilgan bo'ladi. Mana shu qandaydir vaziyatga bog'lab so'zlarni bir-biriga ulab eslab qolsangiz, ularni xotirangizda saqlab qolishingiz, nuqta qo'llashingiz anchagina osonroq bo'ladi. Speaking uchun eng foydali lug'at kitoblari bular: Vocabulary in Use hamda Collocations in Use kitoblar. Bu kitoblarni sizga tavsiyam. Elementary, pre-intermediate, intermediate darajalarini yaxshilab o'rganing, chunki aynan mana shu darajalari nutqda faol ishlatiladi. Advanced, upper intermediate lug'atlarni yodlashingiz juda ham shart emas, chunki bu kitoblarda tor ma'nodagi so'zlar beriladi va siz ularni nutqda faol qo'llay olmaysiz. Shuning uchun ham nutqda eng ko'p ishlatiladigan so'zlarni o'zini o'rgansangiz, mana shuni o'zi ham anchagina fikrni erkin yetkazib berishingiz uchun kifoya bo'ladi. Keyingi qism grammatika. Grammatikangizni oshirish uchun kitoblar juda ham ko'p, ammo tavsiyam eng kerakligi bular elementary, pre-intermediate, intermediate darajalarini puxta o'rganib olishingiz kerak. Advanced grammatikani o'rganishingiz juda ham shart emas, chunki advanced grammatikada kam ishlatiladigan grammatika qoliplari, formulalari berilgan bo'ladi. Uning o'rniga siz fundamentni kuchli qo'yishingiz kerak. Grammatika bazangiz kuchli bo'lsa, ya'ni eng kerakli gaplarni xatosiz olsangiz, nutqingizda turli grammatika qoliplaridan tez foydalana olsangiz, mana shuning o'zi yetadi. Grammatika bo'yicha foydali kitoblar yuqorida aytganimdek juda ham ko'p. Mening tavsiyam English Grammar in Use, Destination Grammatik kitoblardan foydalanishingiz mumkin. Ammo grammatik kitoblari ko'p, siz o'zingiz xohlaganingizdan o'rganishingiz mumkin. Albatta, bu kitob ingliz tilida yozilgan, jahon avtorlari tomonidan nashr etilgan bo'lishi shart. Eng so'nggi qism talaffuz haqida gaplashamiz. Yuqorida aytganimdek, talaffuzingiz tiniq va tushunarli bo'lishi kerak. Siz kimgadir imitate qilib, American accentga, British accentga imitate qilib gapirishingiz shart emas. Siz RP, Received Pronunciation, yoki boshqacha tilda standart talaffuz deb ataladigan talaffuz usulida gapirishingiz kifoya. Bu talaffuz usulini siz maxsus kitoblardan o'rganishingiz mumkin. Ular Pronunciation in Use. Pronunciation in Use'ni ham bir qancha darajalari bor. Elementary, Pre-intermediate, Intermediate darajalari bor. Hamda Work on Your Accent. Work on Your Accent kitobi darajasi ozgina murakkabroq. Birinchi Pronunciation in Use kitobini tugatib, keyin bu kitobga o'tishingizni tavsiya qilaman. Work on Your Accent kitobida ko'proq British accentni tushunishga qaratilgan British accent qoidalari o'rgatiladi. Bu kitobni tavsiya qilayotganim sababi IELTS listening audiolarining aksariyati British standard accentda bo'ladi. Bu kitobni o'rganish orqali siz ham o'z talaffuzingizni yaxshilaysiz, ham IELTS listening audiolarni tushunishingiz oson bo'ladi. Va nihoyat videoning eng oxiriga kelib qoldik, tugash qismiga. Videoni oxirigacha ko'rgan obunachilarga kattakon rahmat. Qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun. Bilaman, videos uchun foydali bo'ldi. Shuning uchun like bosib, kanalimga obuna bo'lib, izohlarda fikringizni bildiring. Yana qanday mavzularda videolar kutmoqdasiz? Shularni yozib qoldiring. Keyingi video darslarda ko'rishguncha, xayr.